San'at asarlari insonlarning go'zallikka oshufta etib, ularning ruhiyatiga ijobiy ta'sir qiladi. Yangi taassurotlar, fikr, o'ylar, tarixiy ma'lumotlar orqali tomoshabin ma'naviyatini boyitadi. Asrdan asrga o'tib kelayotgan tarixiy buyumlar esa bizga olis o'tmishda yashab ijod qilgan ota-bobolarimizning yashash tarzi hamda nechog'lik mahorat sohibi bo'lganliklarini anglatadi. Shu sababli ham tarixga qayta-qayta murojaat qilamiz. O'zbekiston Davlat San'at muzeyi o'z bag'rida minglab tarixiy ashyolar, tasviriy san'at namunalarini saqlab kelayotgan muqaddas maskandir. Bu yerga kunlab sayohat qilish mumkin. Biz bugun mana shu muzey haqidagi ayrim ma'lumotlarni mutaxassislar bilan birga sizga ilindik. O'zbekiston Davlat San'at muzeyi 1918 yilda rus knyazi Nikolay Konstantinovich Romanovning kolleksiyalari asosida saroyida tashkil topgan bo'lib, ushbu ko'rib turgan binoyimiz esa 1974 yilda qurib bitkazilgan maxsus muzey uchun hamda eksponatlar Romanovning 500 ga yaqin eksponatlari ko'chirib o'tkazilgan. Eng qiziqarli tomoni shundaki, Romanovning Italiyaga sayohati jarayonida xarid qilgan hamda buyurtma asosida yasattirgan haykallari muzeyimizning tom qismlari yopilmasdan turib, tepadan juda ham og'ir vazni og'ir bo'lganligi uchun tepadan 3-chi qavatimizga qo'yilgan. 1-chi qavatimizda O'zbekiston amaliy san'atini ko'rishimiz mumkin. 2-chi qavatimizda esa O'zbekiston rang tasviri hamda Rossiya rang tasvirini ko'rishimiz mumkin. 3-chi tajimizda esa G'arbiy Yevropa hamda Sharq mamlakatlarining amaliy san'atini, rang tasvirini, mebellarini ko'rib bemalol tanishib chiqishimiz mumkin. Va ushbu muzeyimizning eksponatlarini to'ldirish jihatidan ushbu muzey tashkil topgandan so'ng 1930 yillardan ilmiy xodimlar, akademiklar, professorlar tomonidan ilmiy izlanishlar olib borilgan va amaliy san'atni aholi orasiga kirib bittalab maxsus yig'ilgan va yosh kelajak avlodga tarixini bir qismini yetkazib berish maqsadida eksponat sifatida olib kelingan va muzeyda hozir eng noyob va qadimiy eksponatlar jihatidan ko'rishimiz mumkin. O'rta Osiyoda ilk bor tashkil etilgan ushbu badiiy muzey dastlabki yillar bugungidek boy bo'lmagan edi. Uning qimmatli asarlari safi yildan yilga ko'payib bordi. Sababi aholining ham bu yetuk asarlarga bo'lgan ma'naviy talabi oshib borgan. Muzeyimiz tashkil topganida 500 ga yaqin eksponat bo'lgan bo'lsa, hozirga kelib esa 100 mingdan oshiq eksponatlarimiz mavjud bo'lib, albatta bu har bittasi eng noyob, eng qimmatbaho asarlarni ko'rishimiz mumkin. Demak, muzeyimizga tashrif buyurgan tomoshabin birinchi bo'lib antik davrning arxeologik qazilma ishlari natijasida akademik Pugachenkova tomonlaridan 1954 yilda qazilma ishlari olib borilganda topilgan eksponatlarni ko'rishimiz mumkin. Ushbu eksponatlar 1-asrga oid bo'lib, eng nodir, eng qimmatbaho eksponat sifatida qabul qilingan va shuning uchun ham muzeyga tashrif buyurgan tomoshabin eng avvalo ushbu tarix bilan, eng qadimiy tarix bilan tanishib chiqishi mumkin va ushbu davrdagi haykallarni xuddi hozirgi davrdagi haykaltaroshlarning asarlari bilan bemalol taqqoslay olamiz va ilk haykal hamda ilk portretlar jihatidan bemalol ayta olsak bo'ladi va yana ushbu jihatidan aytishimiz mumkinki, aynan ushbu haykallarimiz yaqin kelajak yillarda Fransiyaning Louvre muzeyida albattaki bu biz uchun juda ham faxrlansa arziydigan jihatidan biri ko'rgazma uchun tashrif buyurishi kutilmoqda va tomoshabin har bitta eksponatni ko'rish jihatidan
barcha eksponatlar davriy joylashtirilganligini hamda eng qadimiydan boshlab qadimiyning davriy jihatidan rivojlanishini va asarlarning rivojlanish tarixini davriy jihatdan joylashtirilishini bemalol ko'rishi mumkin hamda ushbu davriy joylashtirish bo'yicha o'ziga juda ham katta ma'naviy tushuncha va bilim olishlari mumkin. 1974 yili muzey uchun yangi bino qad rostladi. Mahoratli me'morlar Abdulov, Nikiforov, Rozenblum muzey uchun alohida loyiha asosida bino barpo etdilar. Bino bitgach bu yerda ko'rgazmalar ham o'tkazish rejalashtirildi. Muzeyda O'zbekiston xalq amaliy san'ati, O'zbekiston tasviriy san'ati, rus san'ati, g'arbiy Yevropa san'ati, xorijiy sharq xalqlari san'ati bo'limlari, ta'mirlash ustaxonasi, foto laboratoriya bor va juda ko'plab asarlarni saqlovchi fond ham mavjud. Muzeyga qadam qo'yishingiz bilan tarixiy muhit sizni qamrab oladi. Dastlab antik davr madaniyati haqidagi ekspozitsiya, so'ngra esa yog'och o'ymakorligi san'atining bebaho namunalariga guvoh bo'lasiz. O'zbekiston davlat san'at muzeyini ushbu zali yog'och o'ymakorlik san'atiga bag'ishlangan. Narshaxiy o'zining Buxoro tarixi asarida 8-asrdan boshlab yog'och o'ymakorligi rivoj topganligini aytib o'tgan. Bundan tashqari yana yog'och o'ymakorligi o'zi tashqi muhit ta'sirlariga o'ta chidamsiz bo'lganligi uchun turli xil yomg'irlar, quyosh nurlari ta'sirida va o'zini yemiradigan maxsus qurt-qumursqalar deymizmi, shular ta'sirida bardoshliligi ancha pastroq temir, kumush, bronza metallarga qaraganda yog'och o'ymakorligi shu tomonlardan ham yog'och o'ymakorligining ilk dastlabki namunalari 9-12 asrlarga oid. Bizning muzeyimizda asosan yog'och o'ymakorligi namunalaridan eshiklarimiz yuqori son bilan yetakchilik qiladi. O'zbekistonda yog'och o'ymakorlik san'ati o'zining o'zgachaligi bilan ajralib turadigan bir necha maktablarga bo'linadi. Shulardan Toshkent, Xiva, Farg'ona, Qo'qon maktablari bir-biridan keskin farq qiladi. Bu yerda asosan qadimiy eshiklar sirasiga kirganligi uchun asosan Samarqand va Buxoro eshiklari o'rin olgan bizning muzeyimizda. Eksponat sifatida eshiklarimizning eng qadimisi 17-asrning oxiri va 18-asrning boshlari, eng qadimisi 20-asrga oid eshiklar mavjud. Yog'och o'ymakorlik san'ati boshqa san'atlarga qaraganda juda ham nozik va yuqori kuch talab qiladigan san'at sirasiga kiradi. Demak, ustalarimiz, mahalliy ustalarimiz mana shu eshiklarni tayyorlashda juda ham to'g'ri yo'l tutishadi. Asosan daraxtlarni quyosh nuri tushib turadigan daraxtlarni saralab olishib, ularga ishlov berishadi, chunki quyosh nuri tushib turgani o'ta zich va tolali va chidamli bo'ladi. Demak, yog'ochlarimiz kesib olingandan so'ng 6 oydan 1 yil muddatgacha bo'lganda suvda saqlanadi. Undan keyin chiqarib olinib, yana xuddi shuncha muddatda soyada quritiladi va undan keyin 3-chi bosqichda yana 6 oydan 1 yilgacha bo'lgan muddatda moylarga, maxsus moylarga solib qo'yiladi va ana o'shandan so'nggina 7 oydan 1 yilgacha bo'lgan muddatda demak, moyda saqlangan yog'ochlar olinadi va yog'och o'ymakorlik san'atidan ishlov beriladi. Demak, asosan yog'och o'ymakorligida ustunlik qiladigan usullardan biri bog'dodi va pargari usuli yetakchilik qiladi. Demak, naqshlarga to'xtaladigan bo'lsak, O'zbekiston yog'och o'ymakorlik san'atida 3 naqsh yetakchilikni qo'lga kiritgan. Bular islimiy, girih va naqshinigor. Demak, biz islimiy va girih usuldagi naqshlarni asosan ustunlarimizda, panjaralarimizda va eshiklarimizda ko'rishimiz mumkin. Naqshinigor uslubini esa uy ro'zg'or buyumlarida qadimda yog'ochdan ishlangan qoshiqlar, laganlar, tovoqlar va hokazo uy ro'zg'or buyumlar bo'lgan. Mana shunday uy ro'zg'or buyumlarda naqshning naqshinigor deb nomlangan uslubi keng qo'llanilgan. Endi albatta vaqt o'tishi bilan har bitta narsa eskiradi, buziladi. Ularni saqlash uchun bizda O'zbekiston Davlat San'at muzeyida maxsus restavrator, ya'ni ta'mirshunoslar mavjud, soha mutaxassislari, demak, ta'mirlab, hozirgi kungacha ham saqlab kelmoqdamiz.
Yog'och o'ymakorligi ekspozitsiyasi O'zbekiston Davlat San'at Muzeyining eng ahamiyatli bo'limlaridan biri. Bu yerda saqlanayotgan namunalarning ma'naviy qiymati bebahodir. Ekspozitsiyada aynan mana shu amaliy san'at yo'nalishining turli hududlarda, turli yillarda ishlangan eshiklar, panjaralar va boshqa ko'plab yog'och o'ymakorligi namunalari saqlanmoqda. Narshahiy Buxoro tarixi asarida 8-asrda eshiklar o'yma tasvirlar bilan bezatilgani haqida yozadi. Shundan ham bilish mumkinki, ushbu amaliy san'at yo'nalishi uzoq tarixga borib taqaladi. Yog'och tashqi muhit ta'siriga ancha chidamsizligidan yog'och o'ymakorligining qadimgi namunalari unchalik ko'p saqlanmagan. Muzeyimiz boshqa muzeylarga nisbatan, ya'ni Markaziy Osiyo bo'yicha eng yirik muzeylardan hisoblanadi. Hamda shuningdek uning fondida ham ayta olamizki, juda ham noyob, juda ham qimmatbaho eksponatlarimiz mavjud. Har bitta fondimizdagi eksponatlarimizni muhtaram prezidentimizning qarorlariga muvofiq fondda saqlanayotgan bir necha yillardan buyon fondda saqlanayotgan eksponatlarni yosh avlodga hamda tomoshabinlarga, chet ellik muxlislarga tanishtirib borish maqsadida bizda ko'rgazmalar uyushtiriladi va hozir ham bemalol ko'rishingiz mumkin fondda saqlanayotgan juda ham noyob eng mashhur rassomlarning kartinalari foyelarimizdan o'rin olgan, ko'rgazma zallarimizdan o'rin olgan va ushbu ko'rgazmalarimiz ma'lum muddatda o'zgartirib, fonddagi saqlanayotgan eksponatlar tomoshabinga yetkazib berishga harakat qilinadi. Unga yaqin eshiklardan namunalarni ko'rishimiz mumkin. Kelgan sayyohlarni nafaqat mahalliy balki xorijlik sayyohlarni qiziqtiradigan jihati yog'och o'ymakorligi namunalari bo'lgan eshiklarimizni e'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu eshigimizni 3 ta eshik qo'ng'irog'i mavjud. 3 ta eshik qo'ng'irog'i birinchisi erkaklar uchun, ikkinchisi ayollar uchun va 3-uchinchisi bolajonlar uchun mo'ljallangan. Mana shu eshik qo'ng'iroqlarining barchasi bir-biridan farqli ravishda turli xil ovozlar chiqarishgan. Shu bilan farqlanadi. Xorijlik mehmonlarimizning ham qiziqtiradigan jihati mana shu fakt. Eshik joylashgan o'rnidan chap tomondagisi erkaklar uchun, o'ng tomondagisi ayollar uchun. Erkaklar va ayollar qo'ng'iroqlari bir necha santimetrga farq qilgan, ayollarniki erkaklarnikidan pastroq. Bu jihat o'sha ijtimoiy hayotda qadim-qadimdan ayollar bir pog'ona erkaklardan past turganini ham qaysidir ma'noda g'oyani ilgari surgan bo'lishi mumkin. Bolajonlarniki esa aksincha undan ham pastroqda joylashgan. Chunki o'sha bolajonlarni bemalol chalishga pastroqda joylashgan. O'zbekiston Davlat San'at Muzeyi xorijlik tomoshabinlarni ham chinakam hayratga soladi. Ular o'zbek amaliy va tasviriy san'ati, shuningdek, tarixiy ashyolarni ko'rib, millatimiz madaniyatining naqadar boy ekanligini his etishadi. Ayniqsa, yog'och o'ymakorligidagi ramziylik ularni yanada hayratga soladi. Muzey xodimlari esa turli xorijiy tillarda ham mehmonlarga tushunchalar berib borishadi. Ular o'z fikrlarini ijtimoiy tarmoqlardagi videolar orqali ham ko'p bora bayon qilishgan. Ular asosan xorijlik mehmonlarga to'xtaladigan bo'lsak, xorijlik mehmonlar mana ko'rib turganingizdek Farg'ona maktabiga oid panjaralar ham o'rin olgan. Ushbu panjaralarda ustalar tomonidan hech qanday kile yoki mixlar ishlatilmagan. Bular bir-biriga mozaika shaklida bir-biriga yig'ilgan va juda ham ustalarning mahoratidan darak beradi. Shu jihatlari xorijlik mehmonlarni o'ziga jalb qiladi. Yog'och o'ymakorligidagi naqshlar o'ta islimiyligi bilan, ya'ni juda nozikligi bilan ham ajralib
qilib turadi. O'sha naqshlar qanchalik noziklashib borar ekan, ustadan shuncha mahorat, shuncha sabr, toqatni talab qiladi. Mana shu jihatlarga xorijlik mehmonlar taqsim etishadi. Ular asosan mana shu eshiklarni, panjara ustunlarini tayyorlashga ketgan vaqtga urg'u berishadi. Aytib o'tganimizdek, shu 6 oydan 1 yilgacha 3ta bosqichda bo'ladi bu umumiy hisobda. 3-3,5 yil ayrim san'at asarlari borki, 4-5 yillargacha ham ustalarimizdan vaqtni talab etishadi. Mana shu vaqtlarni ayamasdan sarflab, o'z mehnatlariga, o'sha san'at asarlariga qiziqishib, demak, ishtiyoq bilan qilishlariga taqsim etishadi odatda. Bizning muzeyimizda saqlanadigan eksponatlarning ranglariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ayrimlari sal ochroq, ayrimlari to'qroq. Buni sabablaridan biri ularning nisbatan qadimiyligida va aytib o'tganimdek, ular moyda saqlangan ma'lum bir muddat. Moyda saqlanishining sabablaridan biri bu yog'och o'ymakorligida o'yishga osonlikni yuzaga keltiradi va mana shu moy ta'sirida ranglar to'qarib qoladi. Shu jihatdan va yoshi kattaligidan dalolat beradi. O'zbekiston Davlat San'at muzeyi yoshlarni ham o'ziga boy eksponatlari orqali jalb etadi. Bu yerdagi buyumlarning nechog'lik mahorat bilan ishlangani yoshlarning ana shu sohalarga bo'lgan hayratini oshiradi, qiziqishini shakllantiradi. Ular qayta va qayta bu osori atiqalarni ko'rib, yangi ma'lumotlar oladilar. Muzeyga tomoshabinni avvalo jalb qilish uchun uning tarbiyasiga yaxshi singib borish kerak va muzeyimizda bu borada juda ham ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda hamda sayyor ko'rgazmalar amalga oshirilmoqda. Ushbu sayyor ko'rgazmalarni shu yilning yangi o'quv yili rejasiga kiritilgan holatda juda ham mashhur rassomlarning kartinalarini plakat asosida chiqarib, tabiiyki asl nusxasini olib borolmaymiz. Shuning uchun plakat ko'rinishida kartinalarni chiqargan holatda, kartinalarni amaliy san'atni hamda arxeologik eksponatlarimizni ko'rinishini juda ham chiroyli sifatli chiqargan holatda maktablarga, bog'chalarga hamda mehribonlik uylariga tashrif buyurgan holatda ularga juda ham yaxshi tushuntirib, o'zlari majburiy emas, balki xohishiy tarzda oilaviy hamda do'stlari bilan tashrif buyurishini kuzatishimiz mumkin. O'zbekiston hududida o'ziga xos xususiyatlari bilan ajralib turuvchi Toshkent, Xiva, Qo'qon, Farg'ona, Buxoro yog'och o'ymakorligi shakllangan. Toshkentlik ustalar o'yma naqshlarda yassi bo'rtmali, zaminsiz chizmani keng qo'llaganlar. Xivada mahobatli yog'och o'ymakorligi keng tarqalgan. Ularda naqshning maydaligi alohida ajralib turadi. Bu yerlik ustalar yog'ochning tabiiy rangini saqlab qolganlar, bo'yamaganlar. Samarqandlik ustalar esa zamin va bo'rtmani loklaganlar. Qo'qon, Farg'onada eshik ustunlarni chuqur yassi bo'rtma naqshlar bilan bezab, naqsh yuzasiga to'qroq rang berib loklaganlar. Buxorolik ustalar esa o'yma naqshni oltin, kumush suvi bilan bezaganlar. Naqsh zaminini ranglar bilan boyitganlar. Ana shunday qilib turli hududlarning ishlash uslubi bir-biridan farq qiladi. Albatta ko'rib turganimiz mana shu barcha eshiklarimiz Xorazmxonligi, Buxoro amirligidagi zodagonlarning uy-ro'zg'orida foydalangan eshiklar hisoblanadi. Kvadrat naqshlar bu naqshchilik san'atida girih deb ataladi, ya'ni geometrik shakllarning ko'pligi. Yog'och o'ymakorligida faqat ustalarimiz bir xil yo'nalishga to'xtab qolmagan, faqat girih yoki faqat islimiy bo'lmagan. Girih va islimiy yo'nalishni bir-biriga uyg'unlashtirib ishlashgan. Islimiy degani bu o'simliklar, o'simlik tana gullar, barglar bilan bezatilgan naqshlar islimiy deb ataladi. Girih bu o'sha ko'proq geometrik usullarga, belgilarga e'tiborni qaratadi. Demak, bizda aytib o'tganimdek, maktablarimiz Toshkent, Xiva, Qo'qon, Farg'ona maktablari o'zini bir-biridan farqli jihatlari bilan nom qozongan bo'lsa, 19. asrga kelib Xorazm yog'och o'ymakorlik maktabi yaqqol yetakchilikni qo'lga kiritdi. Masalan, Xivadagi dosh hovlida darvozalar, darvozadagi bezaklar, ustunlar va panjaralarda naqshlarning o'ta nozikligi bilan ajralib turgan. Buxoro o'ymakorligida, naqsh o'ymakorligida ustalar oltin va kumush suvlari yugurtirib,
naqshlarni bezatishgan va zaminlarini ham turli xil ranglar bilan bezatishgan. Asosan sharafalarga to'q va qizil ranglardan to'q yashil, ko'k va qizil ranglardan foydalanib sharafalarni ham bezatishgan. Sharafa binoni tashqi tomoni, binoni ustki qismi bilan devor qismini bir-biriga ulangan joyini ma'lum bir miqdorda bekitib turadigan qismi va arxitektura sohasida foydalanadigan mana shu sharafalar ham yuksak san'at darajasida ishlanganki, o'sha o'zi aslida ikkita elementni, ikkita tomonni bir-biriga biriktirib turadigan joyini bezash uchun yopadigan hoshiya desek ham bo'ladi qaysidir ma'noda. Binoni tashqi tomonida bo'ladi asosan. 9-10 asrlarda O'rta Osiyoda, shu jumladan O'zbekistonda yog'och o'ymakorligi yana ham rivoj topadi. Bu davrga xoslik shundan iborat ediki, o'ymakor ustalar yaratgan naqsh zaminida qandaydir ramziy ma'no, ezgu tilak, orzu va go'zal niyatlar ifodalangan. Ularning naqshlarida hatto timsol, duo afsullar, tashbih va tanosiblar ancha ko'p bo'lgan. Keyingi davrda, ya'ni 11-13 asrlarda xalq amaliy san'atida murakkab geometrik naqsh, ya'ni girih naqshi asosiy o'rinni egallab, uy ro'zg'or buyumlari, me'morchilik naqshlari yanada badiiyroq va nafisroq bo'lib seziladi. Endi maktablarni hozirgi so'nggi asrlarda bir-biridan ajrata olmaymiz, chunki har bitta maktabimiz o'zini yo'nalishida rivojlanishga faqat shaxdam qadam tashlab oldinga intilishmoqda. Temuriylar tarixi davlat muzeyida yog'och o'ymakorligining ajoyib namunalarini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, albatta, 1940 yillardan boshlab mahalliy aholi ko'proq yig'iladigan galereyalar, Muqomiy nomidagi teatr, Alisher Navoiy nomidagi drama teatrlarida ham yog'och o'ymakorligi namunalarini ko'rishimiz mumkin. Albatta, hozirgi kunda shahrimizda butun mahalliy va Yevropadan tashrif buyurgan sayyohlar avjun bo'ladigan joylar Mustaqillik maydonidagi motam saro ona haykalida ko'rishimiz mumkin yog'och o'ymakorlik namunalarini, ustunlar va panjaralarni ko'rishimiz mumkin. Demak, ranglarning ochiqligiga to'xtaladigan bo'lsak, ular 21 asrga oid eksponatlar va bu ko'rib turganim to'q ranglilar 19 va 20 asrga oid eksponatlarimiz. Albatta, texnikasidan ham farq qiladi. Qadimda aytib o'tganimdek, bular moyga solingan yog'ochlarimiz, chunki moyga solinganligining sababi ishlov berish, naqsh solish osonroq va o'sha yog'ochlarning kushandasi bo'lgan termitlardan ham ma'lum bir darajada asragan. Va bugungi kunda esa bu o'sha har bitta soha rivojlanganidek yog'och o'ymakorlik sohasi ham rivojlanib boryapti va turli xil laklar, bo'yoqlar, o'sha materiallarni, xomashyoni saqlaydigan turli xil kimyoviy moddalar mavjud va shu tomonlardan ham hozirgi eksponatlar bilan, ya'ni 21 asrga oid eksponatlar bilan 18-19 asrlarga oid eksponatlarni ranglari bir-biridan farq qiladi. Lekin naqshlari, texnikalari, ishlash uslublari qadimgi bilan bir xil. Qadimda yog'ochga, ya'ni o'sha panjaraga deymizmi, eshikka deymizmi, umuman ustunlarga deymizmi, naqshlar axta yordamida solingan. Axta bu naqsh solingan qog'oz bo'lagi, ya'ni xom ashyosi. Axta mana shu tayyorlangan zamin ustiga qo'yiladi va igna yordamida naqshlar teshib chiqiladi. Taxtada hosil bo'lgan izlarda esa ustalarimiz tomonidan naqsh chiziladi va undan so'ng iskanalar, ya'ni o'sha yog'och o'ymakorligida foydalaniladigan maxsus pichoqlar yordamida o'yib gul solinadi. Demak, bu uni solinayotgan naqshiga bog'liq. Agar naqsh qanchalik murakkab bo'lsa, shunchalik ko'p vaqtni talab qiladi. Agar soddaroq naqsh bo'lsa, u kamroq vaqt talab qilishi mumkin. O'ylashimcha, O'zbekiston yog'och o'ymakorlik san'atida oddiy naqshli narsalarni biz tez-tez ko'rmaymiz. Juda naqshlarimiz murakkab va zich qilib ishlangan bu
bo'lishi mumkin. 10 yillab ham ustalarimizda vaqt talab qilishi mumkin. Bu juda ham sabrni va matonatni talab qiladi va bunda matematik jihatdan ham matematika ilmi ham ustalarimizda yuksak darajada bo'lishi kerak, chunki Girih usulidagi naqshlarda hisob-kitobni to'g'ri ola olmasa, naqshlar bir-biriga mutanosib kelmaydi va ko'zlangan natijaga erishilmaydi. Muqaddas Qur'oni Karim kitobimiz turadigan lahlarga e'tibor beradigan bo'lsak, ularda bitta asosiy bo'lakdan turli xil shakllarga keladigan, turli xil shakllarga ochilib bo'ladigan o'lchamlarni ko'rishimiz mumkin. Mana shu jihatlarda geometriyani yaxshi bilmasak, o'lchamlarni to'g'ri ola olmasak, lahlar ochilmay qolishi mumkin. Albatta, matematik ham bo'lishi kerak. Yog'och o'ymakorligi ko'p mehnat talab qiladigan soha. Unda O'zbekistonda o'sadigan mahalliy daraxtlar, ya'ni qayrag'och, archa, yong'oq, tut, o'rik, chinor, tol va teraklardan foydalanilgan. Yog'ochni kesib, asosga o'yib, naqsh bo'rtma shakllar hosil qilib, namunalar yaratish alohida mahorat va asosiysi sabr-toqatni talab etadi. O'zbekiston Davlat San'at muzeyida nafaqat eksponatlarni, doimiy eksponatlarni ko'rish mumkin, kelgan tomoshabin, balki ushbu muzeyda juda ham ko'plab ko'rgazmalar, tadbirlar uyushtirib boriladi. Bu nafaqat rassomlarning, balki yosh o'sib kelayotgan rassomlarning, ijodkorlarning, barcha sohadagi ijodkorlarning ko'rgazmalari, tadbirlari o'tkazib boriladi. Hamda an'anaviy ko'rgazmalarimiz bor. Bu demakki 18-may xalqaro muzeylar kuniga bag'ishlangan ko'rgazma, ya'ni ushbu muzeyimizda ham 18-mayga bag'ishlab juda ham chiroyli ko'rgazma ochildi. 18-maydan boshlab juda ham katta ko'rgazma o'z faoliyatini boshladi va 18-maydan to 25-maygacha maxsus qaror bo'yicha tungi muzey, ya'ni soat 22-ga qadar muzeyimiz tomoshabinlarni qabul qildi. Eng quvonarli holati shundaki, aynan bir kunni nazarda tutadigan bo'lsak, 3000dan 4000gacha tomoshabin bizning muzeyga tashrif buyurdi va bizning barcha xodimlarimiz, deyarli 100% xodimlarimiz muzeyimizda tungi soat 22-ga qadar faoliyat yuritib, tomoshabinlar uchun, barcha yoshdagi tomoshabinlar uchun xizmat qilishdi. Yaqin oyda ham juda ham yaxshi ish reja ishlab chiqamiz, juda ham chiroyli va sentyabr oyining 2-chi sanasidan boshlab muzey haftaligini boshlaymiz, hamda yana ish rejamiz bo'yicha har xil tadbir, ko'rgazmalar ishlab chiqiladi va albatta san'atga qiziquvchi barcha yoshdagi tomoshabinlarni O'zbekiston Davlat San'at muzeyida kutib qolamiz. O'zbekiston Davlat San'at muzeyi haqida bir necha daqiqa ichida to'la ma'lumotlar berish juda qiyin. Shu sababli ham biz keyingi dasturlarimizda bu maskanning boshqa ekspozitsiya zallari haqida yana to'xtalib o'tamiz.